Klasikoni jinnisi bo'ladi. Visca Barça, Visca Catalunya. Oh, sani uparingni. Ona, topgan qizingiz Barsani fanati ekan-u, mahallada qandoq bosh ko'tarib yuraman? Bola, men ham qayerdan bilay? O Real qop-qop va'dani berganda tuzukroq mahrni berolmadingiz-u. Kecha 3:02da qayerda edingiz? Yamalni bog'chadan olishga borgandim. Ishonganlaring, bog'cha bolalari-yu. Heh, o'sha bog'cha bolalari sizdan ko'proq pul topadi. Eringga gap qaytarma. Nima qilvoz? Ishtonni ko'taryapman. Yarashmaydi realchiligi unaqa yurish. Voy. ¿Y qué fue? No hiciste nada O'ynashini qarang buni. pa' hacerle. E, bilib qo'y, yaxshi ot keyin chopadi. E, shu paytgacha eshak ham topgan bo'lardi. Real bilan Barsani kallasi bitta qozonda qaynamay ekan. Bosh olib ketaman. Ha, keting. O'z chempionatdan ham chiqib ketdinglar. So'nggi umidimiz bor. Yo nomimiz chiqadi, yo.